Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinch va xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz do'stlar. Bugun biz Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumani Payshanba mol bozoridan demak videolarimizni boshlaymiz. Demak, bugun yana umuman boshqa joydan videolar olamiz. Eshikdan kirgandan bizni nima kutib oladi? Birinchi videoni ko'rgandan like va kommentariyalar kutib olgandek, eshikdan kirganda mana bunday katta-katta gigant semiz qisir mollar bizni kutib oladi. Shuni yoshi nima ekan, bo'lmasa bilmaysiz. 2 yosh. 2 yosh juda katta ekan, yoshligi bilinib turibdi-da. Hozir so'raymiz narxlarini. Xo'p, qani shu molimiz qo'ysa edi, shuni egasi kim ekan? Olganmikan, bilmaysizmi? So'raymiz. Mana-mana, qo'shdi, mana-mana. Mana 2 yoshli molimizni baho beringizlar do'stlar. Sementarga o'xshab ketar ekan, ha? Doda. Paroda sementarga o'xshab ketar ekan, faqat rangi boshqa ekan. Ana shunda. Yo, qarang, otasi sementar bo'lsa, rang onaga tortib ketgan bo'lishi mumkinmi? Ukrainami? Ha, Ukraina ekan, tushunarli. Mol qilish uchun, ha? Mashallah. So'yladi endi bu. Ukraina ketmagan so'ylar ekan, do'stlar. Olonjim, yaxshi. Aka, qancha bo'ldi savdosi? Savdosi? 18.5 qilyapsiz-a? Aytilish bahosi nechchi? 23 baho qo'yilibdi do'stlar. 18.5 million demak bozor so'rayapti. Mana demak o'sha kilosiga to'g'ri keladi. 2 yoshli molimiz mana bunaqa bo'ladigan bo'lsa, demak ko'proq aytganimizdek songa emas, sifatga e'tibor beradigan vaqtlarimiz davrona kelib bo'lgan do'stlar. Ana shunday. Aka yoshi nima oldi? So'raymiz. Yoshi. Qisir, ha? Qisir, bu yerda qisir mollar turadi. Xullas, yosh mol. Nima? Qancha baho bo'ldi? 17 so'radi, 20 deyapti. 17 bozor so'rabdi, 20 million baho qo'yib turibdi akamiz. Mana. Demak, o'sha kilosiga hisob-kitobini biladi. Bular avvalambor mana yo'lda tarozi, ikki tarafimizda tarozi, tarozilar o'sha mo'ljalni olib kelishgan bo'lsa kerak. Ko'ryapsizlarmi? Mana shuni ham so'raylik. Aka, qancha bo'lishini bahosi? Qisira bu ham. Qancha bo'ladi? 16. 16.5 bilan bozor qildi, bermadingiz. Nechchi bo'lsa beramiz? Bunga. Chiqsa beramiz. Yaxshi. Hop, qaraysizlar, mana sekin. Ha, mana bitta semental bor ekan. Semental ishqibozlari. Asrorak, yo, bu semental emas. Nariyoqda, yana. Hozir boramiz. Mana semental. Mana semental ishqibozlari. Mana katta mol bu ham. Qani? 25 deyishdi. Mana 25 baho qo'yilgan ekan. Savdosi qancha bo'lyapti? 20. 20mi? 20 savdosi bo'lyapti. Qisir bu ham. Qisir ekan. Bu ham qisir ekan. Yaxshi. Yoshi nima ekan buni? 2ta tuqqan. 2ta tuqqan semental. Borib qochirib nima qilsa bo'ladi? Bo'lmaydi bu bayi. Biroz qochirilmaganda. Qochirilmagan. Qochirib bemalol yana prosta kutish kerak. O'sha kutsa mashina narxi agar kimdir misol uchun sementallar qimmat deydigan bo'lsa, mana kutaman desa, ho'kizlar bor albatta. Sementar ho'kizlar bor, olib o'sha kutsa agar o'sha aytganimizdek o'sha 40 millionlik 40 million sotilyaptimi, 50 million sotilyaptimi, 35 million ham sotilyapti. O'shanday mol bo'ladi. Prosta shu 9 oy kutish kerak, qarash kerak. Mana aka, 25 million deyildi, menimcha 20dan chiqsa berish ko'ngillari bor. Mana do'stlar, o'tgan payshanba boshqa joyda ko'rsatdim, bu payshanba boshqa. Umuman mollarimiz ko'p do'stlar. Mana bular hammasi sotib olingan mollar. Mana shular hammasi mana. Qayerdan chiqib bitta ko'rsataylik. Mana shular hammasi sotib olingan mollar. Yaxshi yaxshilarini terib olishdi. Endi qaysi biri qancha ketgan uni biz bilmaymiz. Buni narxlarini mana. Zarif. Qani. Mana shunga o'taylik, qani. Hammasi katta mollar ko'z tegmasin. Qancha bo'lyapti? Qancha so'rayapsiz? 12 so'ralyapti. Qancha? 12 million 400 ming. Qaysi birini? Qorasini. Qorasini 12 million 400 ming so'ralyapti, mana. Mana shu qorani. Orqadakinimi? Hozir so'raymiz. Qani 12 million 400 ming 4 ta ushlab turishib bermayapti, mana. Mana shuni so'rashyapti. Mana. Hop, mana.
barakasini bersa. Shuni qiziqdim men. Shu oldindagilarni so'raylik, qani qancha so'rabdi? Salomat bo'ling. Boshqacha narx aytaman. Ikkovi bitta odamni. Aka, hozir roz so'raylik. Savdolar. Aka, shuni savdolar qancha bo'lyapti? Savdosi 17 bozor so'rayapti. O'zingiz necha baho qo'ydingiz? 23. 23 yoshi nima? 2 yosh. Tish o'rganmi? Yo'q. 2 yillik bo'lsa tish o'rmagan. 2 yoshdan keyin, 2 yildan keyin tish o'rib boshlaydi. Tish o'rmagan. Mana 17 million baho qilyapti. Bozor baholayapti. Juda yaxshi. Va sarig'i nechaga? 16.5 bozor qildi. Tushunarli. Mana 6.5 qilishdi. Sarig' orqadan bitta ko'rsataylik. Mana. Hammas qisir aka. Hammas qisir ekan. Mana. Inshaalloh. Yaxshi. Bu sementalmi aka yoki Grenfordmi? Aka, sementalmi Grenford? Aka savdoga bo'lyapti. So'raymiz. Aka, sementalmi Grenford? Semental bo'lsa kerak deb ikkilanib aytishdi. Ketdik. Qancha bo'ldi shuni bahosi? 18.5 qilyapti. Mana qisir bu ham. Qisir 18.5 million bozor baholanyapti. Yoshi nima? Nechta tuqqan bor? Hali tug'maganmi? Va, tug'magan mol. Olib borib bu qayga qo'yib ishlatsa bo'ladi. Mana do'stlar, o'zlaringiz necha deyapsizlar? O'zingiz? 18.5 deyapsiz. Savdo necha dedingiz? 18. O'zi yetib kelibdi-ku, berib yuborish kerak edi. Bunisichi, bunisi. 12.5. Buni 12.5 a? Bunga necha baho qo'ydingiz? Necha baho qo'ydingiz? 14 million baho qo'yibdi, 12 million qilibdi. Mana shu nariki. Nariki lekin zo'r ekan. Mana hammasini so'ramadik hali ham do'stlar. Mana bu yerda ko'p. Ammo narroqda ham bor-da. Ha, bozor bu yerda juda katta mollar ko'p. Bu joylarni uncha ko'rsatmasdik, lekin ko'rsatyapmiz. Shu bir molimiz taroziga ketdi. Shuni orqasidan qo'raylik. Qar taroziga ketdimi yo chiqib ketdimi? Yo, taroziga ketdi. Qaraysizlar do'stlar. Prosta bittadan like, tamom, kommentariya. Shuni like'da qoraytirib qo'ysak bo'ldi do'stlar. Bizga bo'lgan e'tiboringiz shu bo'ladi, qani? Ko'ramiz, necha kilo keladi. Olin nima aka shu? Ha? Qanchaga olindi? Qanchaga? 11 million. 11 millionga sotib olindi. Demak, hozir ko'ramiz, necha kilo keladi. Hozir so'raymiz. Qancha keldi aka? Qancha? 355 kilo kepti mana. Ha, endi nima deydi? 11 millionga olingan bo'lsa, endi hisob-kitobini chiqarasiz do'stlar, bizlaringiz. Ha. Ha, mana bizlar chiqarasiz. Alani ham bu egasi bilan gaplashing. Yaxshi. Barakasini bersin. Aytasizmi? Qancha bo'ldi aka buni? Savdosi qancha bo'ldi? Juvoy savdosi. Aka, egasizmi? Mana. Siz emasmi egasi? Egasi boshqa kishimi? Hop, mayli, egasi emas ekan. Gapiraveringmi? Mayli, aytish xohlashmadi. Biz sekin borib ho'kizlarni oldin yana davom ettiramiz. Mana uni so'ravdik. Buni so'ragandik. 44 mingdan taroziga ketdi. Taroziga hali tortilgani yo'qmi? Endi tortamizmi? Demak, endi tortamiz. Buni ham birgalikda ko'ramiz. Qaysi? Qaysi? Bu sotildi, mana mayda. Bu a? Taroziqami yo'q, oyoqqa? Yo'q, olingan. Qanchaga? 18 million hozir. 18 million naqdga? 18 millionni o'ziga baraka bo'lgan ekan. Rodiyondan yana bir ko'rsatdim. Yoshi nima ekan buni? Yoshini bilmayman. O'zingiz oldingizmi? Yo'q, amakalar oldi. Yaxshi, suv ichganda yoki boqishga? Boqishga, darslarni yana boqsa bo'ladi. Yaxshi. 18 millionga olinyapti, demak, 18 millionga olindi. Hali yana ancha noni bor-da ustiga. Bor. Tushunarli. 18.5 so'rab turib bermayapti hozir. Mana ustida. Ustiga. Juda yaxshi. U nima deydi? Qancha katta narsa bo'lsa, shuncha katta foyda qolaveradi. Yaqinda o'zim ham bitta mana qattiq mana shunday maydaroq edi. 15 million 15 million 600 olindi. Yo, 16 million 600 ga ham shuni oldi. Oradan 2 hafta o'tyapti. Xullas 2 million qo'yib sotilyapti. Shunday ekan. Mana taroziga ketdi. Voh, ochamiz. Voh. Mana 44 mingdan taroziga ketdi. Prosta bittadan like do'stlar. Bittadan like bosib qo'yamiz. Hech narsa o'zgarmaydi. Faqatgina bizga bo'lgan e'tiboringiz bo'ladi. Mana ham qo'lidan kelavermas ekanda bozorda mana qilib muomlasiga tushib, mana qilib videolarni olib chiqish.
faxlanamiz. Videolarimiz juda qiziqarli zo'r bo'lyapti. Uncha qo'y bozordan, ot bozordan kamroq prosmotr, like bo'lgani uchun kamroq qo'yganman-da, lekin ko'proq bo'lsa ko'proq qo'yaman. Hozir mana bu yerdan ko'rsataman. Hop, qani 79 aka. 80. 80. Oy, qarosma, ayting kilosini. 480 kema yaptım. Körüze 78 Körüze 78 Böyle toktadı Harekat edersin bana 44 milyon gitti Körüze 78 kiloluk bu kızımız Ooo bana verdi yana bravo oynayıp durduk Hani şunu bir süreli Hani yaş gireyken bulayım deyken Yaş kolatı da bana bunu katta giyken Kimden iken Kimden iken bu mesele sizden verken Bu kayırda mı olur ya Toqchorni aka qanaqa bo'ldi? Toqchorni? O'zimizda ekansiz-ku. Kimni? Ey, dadamsiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qayerda? Qancha baholandi? Baho bermadim. Qancha baholandi? 25 ming. Sotildimi? Bermadi. 25 ga bermadingiz, ha? Juda yaxshi. Qancha baho qo'ydingiz? 700 ming. Buni zotga olishadimi? Nimaga olishsak? Juda zo'r. Yoshi tish yordami yo'qmi? Yo'q, tish buzmagan. Hali tish buzmagan. 1.5 yillik bormi? 2 yillik bormi? 1.5 yildan o'tyapti. 2 yildan o'tib tushyoradi. Yaxshi. Barakasini bersin. Juda zo'r. Nomer qoldiraymi? Yo'q. Yo'q, bozorda o'zi sotamiz, ha? Aka 1000 ta olaman degan. Ana shunday. Xo'p, xo'p. Baho bermirdi u kishi. Barakasini bersin. Haqiqatdan. Mehnat qilib qaragan. Tozasi, tozasi tozada baribir. Tozasi zo'r. Uni o'zining kayfi bor-da. Barakasini bersin. Bo'ldi. Mana ketdik. Hop, ana shunaqa mollar. Bugun mollarni udarlarini ko'rsatyapmiz, sezyapsizlarmi? Mollarni udarlarini ko'rsatyapmiz. Qara, mana. Mana bu yerdan chiqib ko'rsatamiz. Mana, mana bunaqasi polni, mana bunaqa buqalar bor. Qara, mana bunaqasi ham buqalar bor. Hozir ko'raveram. Aka, olindimi shu? Shu olinganga o'xshaydi. Ey aka. Olindimi? Qanchaga? 15 million 200 mingga baraka bo'pti. Yili 2024. Yaxshi. Ishi bor. Mana shu yerda olingan mollar bor, o'sha narxlarini so'rab ketaveramiz, faqat olinganlarini. Mana bu yerda ip qo'ylab turishdi. Hozir so'raymiz aka. Aka qanchaga olindi shu? Qaysi? Shu. 10 million 500. 10 million 500. Olindi. Ha. Yaxshi, shuni so'raylik qani. Aka qancha olindi shu? Yo sotiladimi? 8.5 olindi. Va 8.5 ha? 8.5 ga olinibdi. Xo'p, mana. Mana bu yerda ko'proq yosh mollar turadi. Mana bu tarafda ko'proq yosh mollar turadi. O'sha yosh o'rtacha, o'sha tichik yosh arafasidagilar ko'proq ana shu yerda bo'ladi. Do'stlar, sekin buzoqlarga o'tib ketamiz. Katta, kichik, xullas taroziga nima bo'lyapti ko'rdilaringiz? Endi yoshroq mollarni borib ko'rsatamiz. Aka qancha baraka bo'ldi shu? 87. 87 ga? Orqasidan ko'rsa 87 ga olishibdi mana. 8 million 700 ga baraka bo'pti. Ha. Hop. Mana bor yaxlar. Mana. Egasidan bor. Oldik, oldik, oldik. Egasi ol, egasi. Narxini, narxini bilmaysizmi narxini? Qancha? 89. 89 ga. Mana shunday, 89 ga mana buni sen olishibdi. Sotilgan narxlarni ko'proq olishgan. Nima deb olamiz? Nima deb tushunib? Axro donayev deb yozasiz. Ha. Yaxshi. Davom etamiz. Aka, zaynatman. Bu yerga video qilyapman aka. Xo'p, davom etamiz. Aka, qancha bo'ldi savdosi? Ha? 13.5. Xo'p, yaxshi. Ikkalasi bir joyda so'raldimi yo'qmi? 22. 7. 7. Qancha bo'lsa beramiz? 28 edi. 28. Taroziga chiqmaganmi? Yo'q, yo'q.
arzon bo'lgan deysizmi? Ha, shuna narsalarni aytingda, biz chaqiryapmiz. 10 20 qildi, 8 qildi, bozor 1 million bilan tajang. Bo'ldi, bo'ldi. Akajon bozorda biroz arzon bo'lgan deyshyapti. Mana hozir yana o'zimiz video davomida buni o'zlaringiz baho. O'tgan bozor men chiqarganim yo'q, lekin mana ikkitasi kattaroq ekan, ancha. Bular lekin ancha katta ekan. Tushyorganmi aka bular? Bittasi mana bunisi yorgan ekan, bunisi yormagan ekan. Qancha bo'ldi bahosi? 31.5. Ikkalasi. Taroziga chiqarmadingizmi? Aha. Yaxshi, taroziga chiqarmadik. Kiloga ham beramizmi yo'qmi? Kiloga. Yo'q. Oyoqqa sotiladi. 31.5 millionga berilmagan ekan. Yaxshi. Qani. Davom etamiz. Ko'proq shu savdo bo'ladiganlarning ustiga borib ko'rib olishga harakat qilamiz. Savdo bo'ldimi aka? Qancha? 12 bermadingizmi? 12 millionga berishmayapti. Vesiga bilmaysizmi, taroziga chiqarmadingizmi? Mayli. Qalin narsa ekan. Maydaroq qalin ekan. Xo'p, qani davom etamiz. Yoshroqlari albatta qimmatroq bo'ladi albatta. O'zlaringiz bilasizlar, mana bu ham ovoz semiz narsa ekan. Bu qancha bo'ldi bu? 1.5 bo'lyapti. 1.5 baholanibdi. Bozor. Yaxshi. Shu belgi buzoq a? Shu belgi buzoq yosh ekan. Yosh bo'lsa ham mana mayda narsa emas, katta. Telefonni hozir sal maydalashtirib oldim yana ham. Bo'lmasa tiqilinchga yurib bo'lmayapti. Mana. Mana shunday qani. Mana oqlan so'raylik qani. Aka oqlar qancha bo'ldi? 600. Ikkalasimi? Qalid bitta ikkina bo'lsa ayting. 8600 so'rabdi bozor. Yaxshi. Hozir 15700 so'rayapti yuqoridan. Qancha ikkalasini? 15700 so'rayapti. 15700 ikkalasini bir joyda so'rashadigan ekan. Shunda qani, finali qani? Aka qancha so'radi shuni bozor? Nechiga qoldi? Egasi o'kishimi? Mana. Hop. Asror Donayev. Ha, mana savdo bo'lyapti. Urg'ochilarga ham o'tib ketaveramiz, qani. Ey, ezilma endi. Meni bilmas to'g'ri, ey, meni qara. Ey. Meni qara bilan bo'lmaydi. Menga chiqarmayapti. Nech bo'lyapti? Men tushirmang, aka. Bo'ldi, chiqib ketdim. Mana sizni. Nech so'rayapsiz? 83 ga bermay turishibdi, do'stlar. Bor bereka. 83 ga bermay turishibdi, mana. Mashinani orqasidan, oldidan, yonidan oladi. Bu mashina qasdagi to'liq ko'rsatma 83 ga bermayapti. Mana shu kichamizda. Mana. Qasini bersin. Mana. Urg'ochilar qancha bo'ldi aka bular? Urg'ochilar. Aka bu 9dan qoldi 18 ga. Ha. 18 ga. Yaxshi. Ikkalasini 18 ga, 9dan 18 ga berilmak. Hozir beramizmi endi? Ustiga gaplashamiz aka. Yaxshi, tushunarli. Demak, o'sha mijoz bo'lib so'ralsa, yopishib, yaxshilab so'rasa, berib yuborishadi. Kilosiga to'g'ri keladimi aka shunda? Semiz ekan. To'g'ri keladi. To'g'ri keladi, to'g'ri keladi. Dadil, yomon emas. To'g'ri keladi. Ana shunday. Hop, mol go'shti 95 ming bo'lyapti do'stlar. Shuni ham aytib o'tib ketaylik. Mol go'shti 95 ming so'mdan savdo qilinyapti. Bu urg'ochimi erkakmi aka? Oldingizmi? Erkak. Qanchaga? 7.5 ga oldim. 7.5. Bu kishcha 7.5 millionga. Shu belga bu? Shu belga. Bu tarafdan ham olay qani. Mana. Barakasini bersin. Mana. Rossiyaga salom aytdi. Ha, Rossiyaga salom aytyapti. Bo'ldi. Hasan degan bola Rossiyaga yo'qolgan. Ha, yo'q. Hozir huzur o'zingizga. Hozirli joy emas. Ha. Barakasini bersin. Qani, yoshroqlariga o'tamiz. Ha, qancha? 76 ga bo'lyapti. 76 ga bermadingizmi? Yo'q, aka, zo'r bo'pti-ku 76 ga. Mayli, 76 ga berishmayapti. Mana shu yoshroq mollar narxi. Bu qanchaga qoldi, aka? 72 ga. Endi bo'lsa so'rasa beramizmi? Ha, o'ylab ko'ramiz. Demak, beramiz degani 72. Shu belga bular. Shu belga tushunarli. Bularchi, tog'a, qanchadan qoldi savdosi? 11.5. 11.5.
15.5 ikkalasi. Demak 15.5 ga 7 million 750 danmi shunaqa to'g'ri keladi. Mana. Hop, do'stlar, mana ana olani ham so'raylik qani. Aka, shu qanchaga qoldi bozor savdosi? 9.5 10 milyon. 9.5 bermadingizmi? 10 bo'lsa berasiz. Men bermay turibman. Ha, o'nga ham bermay turibsizmi? Yo'q, ey. Yo'q, so'rashmabdi. Barakasini bersin. Ha? Nima bu odam tushib ketyapti? Nech pul bo'lyapti? Mana shu, mana shu. 200 million. Qancha so'rayapti aka? 16 million 200 gacha. 15 million 800 so'raydi ekan. Ertalab bo'lganda 16 million. Ha, 16 million 400 ertalab bahosi bo'lgan ekan. Ha, ya oldim akamiz ha, bittaga. Shunday berilmay turgan ekan. Demak, o'sha 8 milliondan bo'lsa berish kunlari bor ekan. Ha, shunday. Barakasini bersin. Yoshim, yosh mol baribir qimmat. Yosh mol qimmat, semiz ekan mana shu ham. Qancha bo'ldi aka? 76 so'rayapti. 76 so'rayapti. 76 ga bermadingiz. Chiqsin. 78. Hoz ertalab 78 so'rsa beramiz, ha, beramiz. Ertalab 78 degan ekan, hozir 78 so'rasa beramiz deylar. Bular oldingizmi aka, yangi ipga turibdi. Qanchadan oldingiz? 74.5 ga 81. Mana. Hozir 81 ligini ko'rsatamiz. Mana. Fokschalar narxlari. Mana. Do'stlar. Ko'rganlaringizdek faqat real, real ustiga borish kerak. Asror Donayev. Mana bugun qo'yamiz. Fokschamiz. Bu qanchaga qoldi aka? 72 oxirgi savdosi. 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'oz ekan. Yaxshi. Barakasini bersin. Hop, hop, hop. Bizda ham o'g'ri. Davom etamiz. Yoshroq o'qituvchilarimizni oldik do'stlar. Endi sekin mayli. Bo'ldi. Endi urg'ochilarga o'tamiz. Urg'ochilari. Bo'ldi. Mana. Urg'ochilarning yoshlari. Mana qancha bo'pti? Aka, qanchaga qoldi bozor? 46 oldi qaryapti aka. Hozir 46 savdo qilyapti. 48.5 ertalabki savdosi. Ertalabki savdoni kutyapsiz-da. Ha. Shuncha aytadi, birinchi savdo savdo, keyingi savdo g'avg'o. Mana. Buni so'rayman. 6 milliongga berasizmi? 6.5 ga. Ha, YouTube ga chiqaraman. 6.5 ga bermaymiz deyapti bu. Soryapti. 6 millionsiz bering. 6.5 bo'lmasa bermayman deyapti-ku bu. Bu ona sal jahli chiqdi shekilda. Jahlimanmi? Yaxshi. 6 millionga bermay turishibdi hozircha. Mana. Hop, demak sal kattaroqlar ekan. Mana do'stlar. Oranji yoshgina yoshgina buzoqchalarimiz. Sal ochiqroq joyda. Reklama qiling. Shunday, shunday, shunday. Hoz sarol so'raylik, qoran so'raylik. Aka, qancha bo'ldi shuni savdosi? 5.5. Savdosi? Yo, so'r aytayapsiz. Savdosi 5.5 bo'lyapti. Mana. 5.5. Shu, bunisicha aka 52. Lekin zo'r savdo bo'lgan-ku aka, berilmaydimi? Juda zo'r savdo bo'lgan. Mana shu 5.5 deganingiz qancha qo'shsa berib yuboramiz? 10gina qo'shsa berib yuboramizmi? Bo'ldi. Tushunarli. Qani? Davom etamiz. Qancha bo'ldi shuni savdosi? 5. Bermadingizmi? Aka, zo'r savdo bo'libdi-ku. Ha? Ha, mayli buzoq aka, zo'r savdo bo'lgan. 5ga zo'r savdo, suyaklari unaqa qalin yo'q emas bo'lmasa, oddiy buzoq bular. Bu qancha bo'ldi aka? Bu qancha savdosi bo'ldi? 5.200 million. Berish. Endi so'rasa beramizmi? Mijozi bo'lsa beramiz-a shunaqa. Yaxshi. Mana shunday. Yosh mollarimiz bor, har xil bor, kelajagi bor, bor kelajagi yo'g'i bor, do'stlar. O'shanga qarab olish kerak. Hozir mayda kattaligi farqiga qolmaydi.
mana buncha sotilyapti-ku, nima uchun mana bu buncha degan narsani adashib mol olib qo'ymanglar do'stlar. Mol olishga adashmay, yaxshi mol olasizlar. Mana bu zo'r mol ekan. Mana shu chotka ekan. Surayli qani qancha ekan? Qancha bo'ladi aka? 45. Yaxshi. Odamlar o'yda birdan bo'ldi. Yaxshi, yomon emas. Bu yoshlari qanchadan bu? 47. U necha oylik buzoq? 4 oylik. 4 oy, yo'q, 4 oylikka o'xshamaydi-ku, yoshga o'xshaydi. A, 4 oylik paroda shunday bo'lib qolmaydi-ku. 40 kunlik. A, shunday deng-da, aka. Yosh ko'z ko'rinib turibdi. Zo'r narsa ekan-da, zo'r narsa. O'zi uzoqdan ko'rib qarab kelyapman-da, yaxshi narsa ekan-da. Necha so'rashyapti buni? 46. Yo'q, 47 ga beraman. 47 ham bo'ldi, bermayaptilar. 5 million deydi. 5 million deyapti, orasida ozgina farq qolibdi. Yaxshi. Mana. Barakasini bersin. Mana shunday mollarga nisbatan mana bular kattalari bor, bundan kattalari bor, lekin u boshqa narsada do'stlar, shuncha adashib qolmaydi. Yaxshi mol olishga harakat qilingizlar. Mana shuni. Asror Donayev. 42 ga ya 42 so'rasa berib yuborasiz. Ha? Berib yuboring 42 ga aka. Ha, endi 45 bo'lsa sotamiz. Ha, yo, yo, yo. Unaqa demang aka. U boshqa, bu boshqa aka, u boshqa, bu boshqa aka. Qaysidir mol qimmatroq sotilsa, uni narxiga qo'yib olishadi odamlarimiz. Mani ham molim shuncha ketmaydimi? Yo'q, do'stlar. Unaqa emas. Sifat, paroda, kassiva degan narsalar bor. Mana shu har yaltirlagan narsa tilla bo'lavermaydi. Qancha bo'ladi savdosi? 6 million 800 ga necha bermadingiz aka? Juda chiroyli savdo bo'libdi-da. Mayli. Qani qaysi savdo bo'lyapti aka? Qaysi savdo bo'lyapti? Necha? 46.5. Ozg'inroq ekan. Aybi ozg'inligi. Yaxshi. Ha? Yo, yo, yo. Ha, boramiz. Shunday 46.5 bermayapsiz. Necha bo'lsa beramiz aka? Necha bo'lsa? Ha, 5 bo'lsa mi? Mayli, oralarda ozgina savdolari bor. Barakasini bersin do'stlar. Mana, mana buni ham mayli olaylik. Yana sal semizroqlarni ham olaylik aka. Mana ularni olaylik. Mana to'rttasi chiroylikkina bo'lib turibdi. Hozir savdolarini so'ra. Aka, shularni savdolarini bir qator aytasizmi? Qanchadan bo'ldi? Qanchadan? 7 million 300 dan savdosi bo'ldimi yo aytilishimi? Ha, 7 million 300 dan savdolari bo'pti. Yaxshi. Mayli, bu mollarning savdosini. Ovata odam mehmonlar kelgan. Ovata qozim mollari. Ovata qorovullar kelgan. Ha, bo'ldi qara. Qorovul 12.5 qilinibdi. 18 da baraka deyapti. Ha. Mana palvon akamiz. To'g'ri aytdi, ertalama menga shunday dedilar. 18 bo'lsa beraman dedilar. 18 da yaxshilab kimdir agar mijozi bo'lib so'rasa beraman devdilar. Ha, mijoz bo'lib bitta yaxshi gapirsangiz berib yuboradi. Tilini topsangiz aka, bitmaydigan ish yo'q. Qobatog'ning mollari zo'r. Qobatog' vesovoy bo'ladi, albatta sifati ham zo'r. Boya aytdik-ku, o'sha vesiga ham to'g'ri keladigan mollarimiz. 17.5 so'rashyapti. Baribir ko'ngillari o'sha 18, 9 dan 18 berish. Yo, yo, 17.5 ga bilmadim, bermasa kerak. Mayli, barakasini bersin nima bo'lsa ham. Xullas, ko'rdilaringiz, bu narxlarni ham sizlarga yoritib berdik. Mana, mayli, yarim soat bo'lsin, yarim soat olamiz. Like bosganlar uchun ham biz hurmatdamiz. Xo'p, qani, shularni qanchadan bo'ldi aka shular? Ha? Ha, aka. Savdosi qanchadan bo'ldi shularni? 8.5, 6.5. Qarang. 6.5, 7.5, 8.5, ha? Shunda, ha, tushunarli. Bo'lgan savdosi, ha? Tushunarli. Mayli do'stlar. Menimcha hammasi yetarli. Sizlarga yaxshi videolar ilindim degan umiddaman. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.